Xitoy hukumatı yillardan buyon ta'kidlab kelayotgan siyosiy o'rlashtirma haqidagi bayonlarda ko'p qatim tilga ilinadigan bir atalg'u butun mamlakatning bir taxta shaxmat kabi harakatlanishi bo'lib, Xitoyning Uyg'ur diyorida ijro qilayotgan turli siyosatlari izchil turda mushu andiza bo'yicha davom qilayotganligi ma'lum. Uyg'ur Abdunum rayonluq partkomining 3 apreldagi doimiy heyətlari yig'inida bu ahvol yana bir qatim eskartilib, buningdan keyingi xizmatlarda maxfiyatlikni saqlash va muqimlikni saqlashning ikki turli muhim xizmat bo'lishi belgilandi. Uyg'ur Abdunum rayonluq partkomining sekretari Ma Shengruining bu qatimqi yig'inga bevosita boshchilik qilishi yig'inda o'tirg'a qo'yilgan talablarning yuqoridan kelayotgan buyruq ekanligini jonli holda ko'rsatib bergan. Chunki Ma Shengrui o'z so'zida navbatdagi siyosiy xizmatlarda Xi Jinping boshchiligidagi partiya markaziy komiteti bilan ideyada va harakatda mos qadam elish, markaz o'rlashtirgan siyosatlarni qilchi eg'ishmasdan ijro qilishning muhimligini qayta-qayta ta'kidlagan. Shuningdek, yig'inda navbatdagi xizmatlarning muhim halqalari sifatida bosh sekretar Xi Jinping va partiya markaziy komitetining maxfiyatlikni saqlash xizmati haqidagi muhim o'rlashtirishi va talablarni o'rganish, shu orqali avtonom rayon tavasida maxfiyatlikni saqlash xizmatlarini qanot yoydirish hamda davlat bexatarligiga qarshi turg'ilish lozimligini taskartgan. Uning sizmi Uyg'ur diyorida yillardan buyon ko'plagan ommaviy uchurlarning davlatning maxfiyatligi qatorida muomala qilinayotganligi ma'lum. Nopus soni, arxiv materiallari, tabiiy boylik uchurlari, kasallik soni, ofat darajasi degandek xalq ommasi bilishga tegishli har qanday uchurlar izchil turda qattiq kontrol qilinib qolmasdan bu vaqtdagi ma'lumotlarni boshqalar bilan oshkora hambarlashningmi maxfiyatlikni oshkorlash jinoyati bo'lganligining misollari ko'p qatimlab yuz bergan. Mustaqil siyosiy analizchi Ilshod Hasanning qarashicha, Uyg'ur diyoridagi butkul Uyg'urlarning gen avrishkilarini yig'ib bo'lgan Xitoy hukumatı texim ilgirlagan holda tuqqan bo'lish nomida kishilarning eng oxirgi shaxsiyat va maxfiyat chegarasi bo'lgan uy bosug'isidan atlab kirib, Uyg'urlarning uylariga minglagan, 10 minglagan Xitoy kadrlarini ko'z quloq bo'lishga mixlab qo'ygan. Gerçi Xitoy hukumatı o'zlarining qonun bo'yicha idora qilish andisiga agishadiganligini ta'kidlayotgan bo'lsa-mu, ularning hech qachon maxfiyatlik masalasida qonun bo'yicha ish ko'rib baxmaganligi o'z-o'zidan oshkora bo'lgan. Bu vaqtda so'z bo'lganda Ilshod Hasan Xitoy hukumatı Uyg'urlarning har qanday maxfiyatligini to'playdi, ammo Uyg'urlar hukumat boshqaradigan hech qanday ish to'g'risida so'z aytishga bo'lmaydi deb xulosalaydi. Endi bu yerda yana nimani saqlaymiz maxfiyat, eng muhim xizmat deb ta'kidlaydi deganda Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan milliy qirg'inchilikdagi zo'ravonlik jinoyatlarini maxfiyat deb saqlamoqchi. Chunki bizning xalqimiz garchi shunda zulm ostida, butun kontrol ostida bo'lsa-mu, bir yo'llar bilan, bir usullar bilan, butun tirishchanligi bilan jinini va hayoti hamma nemisini tikib qo'yib, uchurlarni yana chataldagi Uyg'urlarga, chatal jamoatchiligiga yetkazib Xitoyningki qo'rqayotgan bu yerda maxfiy saqlaymiz degani naq mushu qismi. Masalan, lagerning ahvollari, Uyg'urlarningki uchrayotgan kundalik kishilik huquqidagi dafsandichilik. Ro'z Ramzonlar bu ay ulug' Ramzon ay. Ammo hech qanday bir Uyg'urni ro'z tutqizmaydi. Ammo ro'z tutqizmaydi-yu, Arablinki yoki islom dunyosidan bir necha pulga dum tushgan musulmonlarni apirib, ya Qashqar Hetkada, ya bo'lmasa Urumchidagi No'g'ay mesjidida iftorlik berdi. Mana bizda diniy erkinlik bor deb. Buning mohiyatini, buning yog'anchiligini pash qilib qolsa yoki pashib kelishning oldini olish uchun bu yog'an iftorlari Xitoy hukumati uchun davlat darajalik Xitoy iqtisodidan chekinish va tayyorlash ichida turayotganligi turli ochiq uchur yo'llaridan ma'lum bo'layotganda, Uyg'ur diyorining Xitoy uchun strategiya va iqtisodiy sohalar uchunmi o'xshashlar muhim ekanligi kun sayin oydin bo'lmoqda. Shuning bilan birga Xitoyning eng ajallik ojizlik bo'lgan energiya sohasida Uyg'ur diyorining ochquchliq rol o'ynaydiganligi bargan sari oshkora bo'lmoqda. Bu hal Ma Shengruyning 3 apreldagi yig'inda qilgan so'zlarida Xinjiangni davlatimizning energiya manbasidagi qalqonliq rolini to'liq joriy qildirish, shu orqali davlatimizning energiya bexatarligiga texnik zo'r hassa qo'shishi lozim degan shaklda o'rin olgan. Shundoq bo'lganligi uchun bu qatam yaqin kelgusidagi xizmatlarning yana bir qanoti muqimlik bo'ladiganligi, shundaqla turli xizmatlar uchun bexatar muhit barpo qilishga bo'ladiganligi alohida ta'kidlangan.
Xitoy hukumatining Uyg'ur diyorida bu xildagi muqimlik temasini bosh o'ringa qo'yishi haqida so'z bo'lganda, Kommunizm qurbonlari xotira fondining xodimi Adrian Zeniz buning hargizmi ma'lum bir rayonga qaratilgan xos tadbir emasligini, aksicha Xitoy kompartiyasining tabiiyati har qachon hamma narsani o'zi xohlagan doirada kontrol qilishga mabtum bo'ladiganligini, buningda ular orzu qilayotgan bexatarlikning har qachon bosh tema bo'ladiganligini eskartadi. We are seeing that the Chinese Communist Party is seeking increasing control over the entire. Xitoy Kommunistik partiyasi hozir butkul aholini kontrol qilishni istayotdi. Ularning Xinjiangda nimalarni qilayotganligiga qaraydigan bo'lsak, ularning hammasi hozir bir rayondagi bir xalqqa qarata o'ttirg'i chiqayotgan hodisalar ekanligini bayqaymiz. Ammo Xinjiangda bo'layotgan ishlar va hamda bo'lgan ishlar amaliyotda nurg'un narsalarni tushuntirib bera oladi. Oldi bilan bu ishlar bizga Xitoy kompartiyasining qandaq bir partiya ekanligini ko'rsatib berdi. Shundaqla ularning nima qilmoqchi ekanligi hamda nimalarni nishon qilayotganligini aytib berdi. Mening fikrimni so'rasangiz, Xinjiangda hozir ijro bo'layotgan bu xil muqimlik choralari Xitoy kompartiyasining mohiyatini ko'rsatib beradigan bir aynakdir. Biz bu orqali ularning haqiqiy mohiyatini hamda ularning biz bilan qandaq aloqada bo'ladiganligini ko'ra olamiz. Chunki ilgari Xinjiangda bo'lgan ishlar hozir Xitoyning boshqa joylarida ko'rilishga boshladi. Nishonli holda qayta tarbiyalash orqali qarshilik engini yo'qotish hozir ular keng qo'llanadigan bir turli metod bo'lib qoldi. Sistemalik nazorat sistemasi va chiroy tunish texnikasi deganlar hozir hamma joyga kengayotdi. Barliq uchurlarni to'plash, hammani kontrol qilish deganlar mos qadamda ishlashyapti. Xi Jinping bo'lsa dal mushu xil tadbirlar orqali ijtimoiy kontrol is because of the incredible leverage of social control that he can achieve by maintaining these measures. Xitoy hukumatining Uyg'ur diyoridagi shuncha uzun yil davom qilgan hamda shuncha zo'r ko'lam olgan bostirishdan keyinmi davomli holda muqimlik masalasini ta'kidlashi haqida Nyu-York universitetining professori Shaming apandimi Adrian Zenizga o'xshab ketadigan qarashda. Uning qarashicha Xitoy hukumati navbatda Xi Jinping loyilab chiqqan yangi bexatarlik andisasi bo'yicha ish ko'rayotgan bo'lib, ular buningda g'arb dunyosi bilan bo'lgan oraliqning uzrab ketishi hamda ular bilan bo'lgan dushmanlikning oshkorlanishiga ergishib, o'zlarining mavjudligi uchun ichki muqimlikning bakmo muhim bo'lganligini tunib Yani kelib Xitoyning yaqin do'stlaridan bo'lgan Rossiyaning g'arb dunyosi bilan bo'lgan munosabati buzilayotganda Xitoyning ichki jihatda muqim bo'lishi Xi Jinping hukmronligining muhim kapolati. Buningga yana bir muhim kapolat bo'lsa, dal Uyg'ur diyorining muqim bo'lishi hamda Xi Jinpingning bir balvoq bir yo'l qurilishining o'ngishli amalga oshishi. 所以从目前来看，美国从这块地区撤走以后，那么完全撤出那个。Hozirgi vaziyatni ilib qo'ysak, Amerika armiyasi bu rayondan, bo'libmi Afg'onistondan chekinib chiqqandan keyin Amerika, Xitoy va Rossiyani nuqta qilgan xalqaro terrorga qarshi turish hamkorlik ramkasi uzil-kesil xarob bo'ldi. Ular o'rtasida hozir hamkorlikdan ko'ra dushmanlik bakrak avjilishga yuzlandi. Bu hol Rossiya bilan Amerika o'rtasidagi. Shuningdek, ular bilan islom dunyosi o'rtasidagi munosabatning ilgirkiga o'xshamaydigan yangi shakl elayotganligidan bishorat berishga boshladi. Bundoq bir orqa ko'rinishda Xitoy kompartiyasi uchun Xinjiang rayonining muqim bo'lishi, ularning iqtisod, energiya va boshqa sohalar uchun birdek ochqishlik rol o'ynaydigan omil bo'lib qoldi. Shunga buning ajablanadigan hech qanday yeri yo'q. 那么我想这对于就是中共来说，那么成为头等大事呢，我觉得这一点都不奇怪。 Professor Shamingning qarashicha, Xitoy hukumati Uyg'ur diyoridagi shuncha qattiq kontrollikni amalga oshirib bo'lgandan keyingi vaziyatda Mashinroyning davomli holda muqimlikni navbatdagi bosh vazifalarning bir qilimiz deb jakorlashi tasodifiy ahvol emas. Ularning maxfiyatlikni saqlash va muqimlikni saqlashni barobar ijro qilmoqchi bo'lishi oz deganda bu yaqin kelgusida hozirgi mavjud tadbirlarning o'zgartirilmasdan ijro bo'lishidan darak beradi. Buning bevosita ziyonkashligiga uchraguvchilari bo'lsa, tabiiy holda yangilar Uyg'urlar. 那么所以呢，我们可以就是预见了，那么未来的几年呢，那么新疆的维吾尔族，那么尤其是 kelgusidagi bir necha yilda nima bo'ldi desangiz, u holda Xinjiangdagi Uyg'urlar, bo'libmi islom diniga e'tiqod qilgan Uyg'urlar turli ta'qiblarga va besimlarga duch keldi. Ular duch kelayotgan hozirgi kontrollik hargiz bo'shab qolmaydi. Davlat terrorligi avj olgan bundoq sharoitda o'tgan bir necha yilda biz ko'rgan necha million kishining lagerga qamishda qabohatli hayot andisi o'zgarmasdan davom qildi. Shundoq bo'lgan ekan, Uyg'urlar yoki musulmonlarning baxtsiz kechirmishining davom qilishiga hech qanday gumon ketmaydi.
那么这点我认为是对那个整个新疆的就是地方啊，尤其是对新疆的。G'arb dünyası bilan bo'lgan dushmanlikka eshib kengayotganda Uyg'ur diyorini hamda O'rta Osiyo rayonini baza qilgan holda G'arbga qarab kengayishni davom qilib kelmoqda. Shu qatorda ular yaqinqi kunlarda O'rta Osiyo ellari bilan bo'lgan turli hamkorlikni kuchaytirish uchun bir qator ziyorat faoliyatlarini o'rlashtirgan. Shu sababdan Mashinruining muqimlikni bosh vazifa qilish, muqimlik va terrorlikqa qarshi turishni doimlashtirish lozim. Shunda qilgandala uzun mazgillik aminlik o'rnatishdak bosh nishonning tub yo'lini barpo qilgan bo'lamiz degan so'zlari bu vaqtdagi hukumat xabarlarida bosh sahifadan o'rin olgan.